Deb yana bizlar shu o'yinga, Brookhavenga qaytdik. Bu yoqda bu qizmi, bolami bilmasak, hozir do'stlar bizlar boyligimizni bildirmay ikkinchi kiyimga saqlanay dedik bu kiyimni. Hozir do'stlar bizlar boru бомжарский set chiqaramizda. Keyin boru do'stlar ukamni reaksiyasini ko'ramiz hozir. Ukam hozir yonimda emas. Uchinchi kiyimga saqlanayni aytamiz buni hozir. Olib tashlay bu hamma setimni. Qarang, ko'z te hozir jam ko'z qoladi. Do'stlarim, bu yerlarda shekilli. Yo'q, bu yerlarda menimcha. Bu yerlarda menimcha. Qo'yib tur, qo'yib tur. Qayerda bo'lishi mumkin bo'lmasa? Opa. Do'stlar, bu qizlarni kiyimiga qaraydi ekan bularni deb aldab qo'yay. Hozir do'stlar bizlar topmoqdamiz, topolmayapmiz. Qani edi u? Do'stlar, buni qaranglar. Nima bo'lyapti? Kerak emas bular. Pana kiyimlari do'stlar bu. Pana kiyimlarini qarang. Biz mabetlardan topishimiz kerak. Voy do'stlar. Oxiri bizlar topdik buni. Nima bo'ldi hozir? Nima bo'ldi? Buni kiysakchi. Ana do'stlar. Hozir boshimizga. Короче do'stlar. Nerisda do'stlar 110 Robux turadi. Shunga Voy!